Erkeğini sindiradigan narsalardan bittasi zino. Erkeği sindiradigan narsalardan bittasi kayf qiluvchi narsalar. Erkek kishini sindiradigan narsalardan bittasi qumor, xor qiladi. Xor qiladi bu narsa. Shuning uchun biz Alloh nimani qima degan bo'lsa, uni tahlil qilmang o'zingizcha. Kalla qatirmang uni ustiga. Kalla qatirdik gunohkor bo'lamiz. Kalla qatirmay qilmaslik kerak. Alloh buyurdimi, kalla qatirmay qiling. Qiling, lekin buni hikmati ma'nosida chi kalla qatirsiz, u boshqa masala. Masalan, nashani haromlik haqida deb kalla qatirsiz, koni zararda, birinchidan qimmat pulis ketadi. Turmadi bepul cheksiz, 5-inchisi anu tekin o'rganib, 5 ta anu deydi. O'chirib tur deydi, kelo 2 ta torta tugatib ber deydi. Keyingisi sog'liqqa zarar, chekkandan tom ketadi, burchakka qarab turib o'tiraverasiz. Bo'lmaydi bu narsa. Mumkin emas bu. İçkiliği de koyuyorlar, iştahın yazılıp böyle yürüyorlar.